Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, bugun biz yana bir fayzli xonadonga chiroyli qilib заказ bo'yicha Lexarli навес заказ qilishganda olib kelib xonadonlariga, mana hovlilariga chiroyli qilib установка qilib berdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan навес imiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Albatta, shunaqangi навес qo'ydirish niyatida yurgan aka ukalarimiz videoni oxirigacha ko'rasizlar, yoqsa bittadan laykni bosib, ekran ostida nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, bu навес imizni Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga olib kelib o'rnashtirib berdik. Akalarimiz bizni ijtimoiy tarmoqda shu kanalimizni kuzatishib, albatta bizga aloqaga chiqishib, chaqirishib bog'lanishganda o'zimiz kelib bir oy avval o'lchab ketib, mana bir oy deganda olib kelib bitirib, joylariga chiroyli qilib установка sini qilib berdik va albatta hozir to'liq bu навес imizni ma'lumotini berib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, bu навес imiz Lexarli variantda bo'ldi, 100% profil temir mahsulotidan tayyorlaganmiz. Albatta, xonadon egalari o'zlariga yoqqan dizayndagi, fasondagi навес ni заказ qilishganini albatta chiroyli qilib, aytganlaridek qilib olib kelib установка sini qilib berdik. Endi bu навес imiz, aziz yurtdoshlar, uzunasiga 25 metr variantda bo'ldi, eniga 5,5 metr размер da bo'ldi. Навес imiz asosiy mana стойка qismlari 8 ga 8lik profil bo'lgan, стена si ikkilik qalinlikda bo'lgan, tagiga 1 metr joyiga tumbalarini qo'yib, tepalariga mana полный burchak gullarini qo'yib, ikkilik лист da lazerda gul o'ydirib, chiroyli qilib ishlab berilgan va xorilarini ham лазерный variantda qilib bitirib berilgan. Va albatta bu навес da katta ahamiyatga ega narsa, tepada qor yoqqanda, boshqa bo'lganda, yuk tushganda baquvvat turishini hisobini olgan holda tepasini albatta har bir firmani oralig'ini 120 santimetrdanga tashlab va firmalarimizni 4 ga 4 profilga 4 ga 2lik profil qilib, chiroyli qilib, oralariga gullarini qo'yib, albatta zamonaviy variantda qilib ishlab berilgan. Ko'rib o'zlaring baho berishlaring mumkin. Va полный tepadagi firmalar ham 1,7lik стена li qalinlikdagi profildan bo'lgan va har 50 santimetrga 3 ga 2lik profil qo'yib сварка lab o'rnashtirib chiqilgan. Tepasiga, aziz yurtdoshlar, albatta заказ bo'yicha 15 yillik garantiyaga ega йодовый цвет dagi leksandan qatirib berildi. Xudo xohlasa, mana yog'in chachinda, boshqada ma'rakalarda juda foydasi tegadigan chiroyli навес bo'lib chiqdi. Ko'rib o'zlaring baho berasizlar. Albatta, yoqsa bittadan layk bosib, oshna og'ayni do'stlar gruppalariga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar. Aziz yurtdoshlar, bu навес imiz доставка, установка si ichida 1 kvadrat metri 400 ming so'mdan. Leksani materiali, xizmat haqisi, краска si, kelib o'lchab ketish va albatta olib kelib o'rnatib berish, hamma yo'q ichida 400 ming so'mdan 55 million so'mga kelib o'rnadi. Albatta, bu joyimiz salkam 135 kvadrat joy va hozirgi kunda Lexarli навес, shumkali навес va oddiy простой навес lar 1 kvadrat metri 300 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlab berilyapti. Kelishilgan holda materialni qalin yuqaligiga qarab, tepasi tunuka yoki leksan, shumkali bo'lishiga qarab, albatta o'zimiz bir maslahatlashgan holda, kelishilgan holda qilib beryapmiz har bir murojaat qilgan yurtdoshlarimiz bilan. Xudo xohlasa, bu навес imiz ham juda ham chiroyli holatda chiqdi. Aziz yurtdoshlar, shunaqangi xonadoniga навес, shumkali навес yoki uzumtog' qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab.